İslomda bir kishidan narsa so'rashlik tavakkulga zid emasmi? Yo'q. Mana shu narsa ham odamlarni ko'p noto'g'ri tushunchaga boshlab qo'yibdi shekilli. Odamlardan bir narsani so'rash shirk bo'lib qoladimi deganlar ham bor. Bu yerda tavakkulga zid deyapti. Bittasi rosa aniq misollar bilan yozibdi internetga. Yo'lda ketyapsa bir salafan xaltachaga ehtiyoji tushib qolibdi-da, gul sotadigan odamdan bitta xalta bering desa beribdi. Ov olib endi men mushrik bo'lib qoldim degan mushrik bo'lib qoldim degan xayolga kelib menga xat yozibdi. Yo'q, unaqa emas axir. Unaqa emas. E'tiqodda menga falon narsa beradi, xudo bera olmaydi, falonchi beradi desa, uni keyin yomon bo'ladi. Bo'lmasa bunaqa bilan hayot kechirib bo'lmaydi. İnsan bir-biri bilan hamkorlik qilish kerak, bir-biriga bir narsa berish kerak, olish kerak. Rasululloh akram alayhissalatu vasallam yahudiylardan 10 qarz olganlar axir. Vafot etganlarida u kishini urushga kiyadigan savutlari yahudining uyida garovda turgan edi. Bunaqa noto'g'ri tarqillarga o'tib ketmaslik kerak. Hayot davomida qana qilib bir odam ikkinchi odamdan yordam so'ray olmaydi, shirk bo'lib qoladi deb. Bu mutlaqo mumkin emas narsa. Shirk yana aytyapmizki, aqidada Allohdan boshqa menga quvvat beradi yoki u beradi, bu beradi degan ma'nolarni noto'g'ri e'tiqod qilish, Allohdan boshqaga, mana bugun ham aytdik, bag'ishlab bir ishni bajarish bo'ladi.